Agar tirik bo'lganimda. Javohir Ne'matov. Mensiz ham osmonning rangi o'sha-o'sha. Shamol esishdan to'xtamagan, faqat quyosh ozgina erta chiqdi. Balki yoz yaqinligi uchundir. Qushlar sayrashi o'zgarmagan. Tong nafasi yetib, gullar ham qayta ochilgan. Hayot bo'lganimda ham zamin shu qadar fusunkor bo'lganmikan? Yo ko'zim faqat loyqa ko'lmaku qurigan daraxtlarni ko'rganmikan? Endi men uchun tabiat, bu dunyo qonunlari ish bermaydi. Oyog'imni yerdan bemalol uzib, qushlar kabi olamni kezishim mumkin. Tanamdan xalos bo'lgan ruhim endi istagan joyiga zumda boradi. Faqat bunday imkoniyat bir kunga berildi. Keyin esa abadiy makonim uchun hukm o'qiladi. Hammasiga javob berishim uchun yer bag'rida yotgan tanamga qaytaman. O'zim bilib hech erta turmasdim. O'zimni bu qadar yengil ham his qilmas edim. Oyoqqa turishga uringanimda shabada qo'zg'atgan pat kabi siljib ketdim. Qarshimda katta ko'zgu bo'lardi. O'zimni oynaga solsam, ko'rinmayapman. Tik turibman-u, orqamda sovuq jasad qotib qolgan. Buni ko'zgudagi aksdan ko'rdim. Orqaga burildim. O'sha kimdir men ekanman. Derazaga qaragancha yonbosh holimda yotibman. Ko'zlarim yumuq. Demak, o'zim istagandek uyqumda sodir bo'libdi. Quyosh hali chiqishga ulgurmagandi. Ibodatga kech qolmasligim uchun uyg'otishga kirgan odam ismimni tinmay chaqirdi. Egilib, yelkamni turtkiladi. Qancha urinsa ham uyg'ota olmadi. Uy ichi vahimaga to'ldi birpasda. Ochiq derazadan kirgan shamol uzun pardani ko'tarib yubordi. Xonani to'ldirgan epkin xuddi tomirlarim bo'ylab harakat qilgandek tuyuldi. Agar tirik bo'lganimda chetlab, sirtimdan o'tardi. Ortiq menga tegishli bo'lmagan jasadni tashlab, o'zimni tashqariga urdim. Bir vaqtning o'zida juda kech qoldim. Hech narsaga ulgurmadim. Hamda menga berilgan umr poyoniga tez yetdi. Meni ushlab turadigan hech nima qolmadi. Xotirjamman. Qandaydir o'zim qafasda yashayapman deb o'ylagan dunyoni yuqoridan ko'rgim keldi. Qanday ajoyib. Agar faqat ruhdan iborat bo'lsang, o'ylasang yoki xohlasang yetarli ekan. Bulutlarga ko'z tikib osmonga intilyapman. Quyosh ham bo'y ko'rsata boshladi. Uning olovrang nuri bulutlarni binafsha rangga bo'yaydi. Yerdan shunchalar olisladimki, odamlar umuman ko'rinmas, doim bezovta qiladigan shahar bir parcha bo'lib qoldi. Dunyo tog' bag'ridan boshlab oqayotgan daryolardan va quyuq o'rmonlardan iboratligi qanday yaxshi. Hayot faqat sevish va tirik qolish uchun bo'lsa, unda xilma-xil jinoyatlar sodir etib, so'ng hamma birdek qiynaladigan qonunlar o'ylab topishmaganda. So'ng atrofi qir adir bilan o'ralgan ko'l bo'yiga tushdim. Chuqurligidan feruza rangi kirgan ekan. Hech qanday haroratni his qilmayapman. Menimcha, suv bo'yi ertalab sovuq bo'lardi. Osmonga kamon o'qi kabi yoyilgan quyosh nuri ko'lga ham tushgani uchun suv beti zar sepilgandek jilvalanmoqda. Saharlab qushlar chanqog'ini qondiradi. Atrofda tirik jon borki, ular uchun bu ko'l tiriklik manbai. Keyin esa sokin turgan viqorli tog'lar ichiga oshiqaman. Agar tirik bo'lganimda qanchalar holdan toygan bo'lardim. Tog' bag'riga cho'pon yigit son-sanoqsiz qo'y qo'zisini yetaklab chiqqan. Qo'lida yangi tug'ilgan qo'zichoq. Yelini to'la onasi bir qadam nari ketmaydi. Qo'zichoq bu tog'u toshda yurishga qiynaladi. Yigit esa qo'yi yana bitta ko'payganidan shod. U zamonaviy odamlar voz kechgan baxtga ega. Unda bir suruv qo'y, hadsiz yer va asosiysi erkinlik bor. Shuni o'zi unga yetarli. His qildim. Ota-onam o'lib qolganimdan xabar topishdi. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'lgandi. Tuzukroq xayrlashmadim, roziliklarini ham ololmadim. Hammasini aytmoqchi edim. Aytmoqchi bo'lganim meni qutqarib qolishlari edi. Hammaga so'zsiz yolvordim. Oyog'imda yura olsam ham qo'limdan ushlaydigan odamga muhtoj ekanman. Bag'irlariga mushtlab urishlarini qarang. Kimdir to'xtatsin. Bunga arziydigan umr kechirmadim. Mayli, jim ko'z yoshlari bilan kuzating. Lekin falakdan norozi bo'lmang. Men orzularimga erishish uchun sizlar o'zingiznikidan voz kechdingiz. Ozgina vaqt o'tsin. Bilaman, mensiz ham yashay olishadi. Keyin esa o'zlari uchun ko'proq vaqt ajratishadi. Yosh ketdi, dunyoga to'ymadi deya o'ylamang. Hammasi yetarli bo'ldi. Yaxshilik va yomonlik orasidagi barcha tuyg'ularni his qildim. Agar tirik bo'lganimda yana bir gumrohlikka qo'l urardim. Yashashning har bir kuni istar-istamas gunohga botishdan iborat bo'lsa, bundan ortiq umr kerak emas. Meni yaxshi xotiralar bilan eslashingiz uchun qo'limdan kelgancha yomonligimni yashirdim. Sevganlarimga men haqimda so'z ochmang. Sof vijdon bilan chin baxtlarni topishga imkon bering. Qo'lingizdan kelsa, ularga yordam bering. Aslida hayotligimda ham ozchilik uchun bor yoki tanish edim. Tezda unutilishimga ishonaman. Opa-singlim, hatto aqli o'ziga yetmaydigan ukam ham dod solyapti. Noshud bir g'arib uchun firoq chekmang, isrof qilmang yoshlaringizni. Hamma narsaning ham uvoli bor. Do'st-yorlar, hovlimizni to'ldirgan qarindoshlar nega buncha kuyib pishishmoqda? Meni shuncha odam yaxshi ko'rarmidi? Qaniydi tirikligimda buni his qilsaydim. Senchi deb so'ramang. Kimni sevsam aytdim, unga yaqinlashdim. Ular esa baxtdan yiroqlashishdi. Nega buncha katta qabr qazishmoqda? Nahot shu qadar ulg'aydim? Axir ich-ichimdan hamon bola edim. Diydam qotib, mehr-muhabbatdan umidimni uzmagandim. Yo qabri torlik qilmasin dedingizmi? Yer qancha keng bo'lmasin, tegishli bo'lmaganlar unga sig'maydi. Yaxshi ko'rganlarimga yuzimni siypalashga imkon bering. Yonimda ozgina ko'proq o'tirishsin. Haddim sig'ib, ularni qucholmadim. Agar tirik bo'lganimda bari uchun bunchalar kurashmasdim. Qisqa deb o'ylagan hayotim men o'ylagandan ham kam ekan. Mehr qo'yishga munosib emasdi. Telba kabi doim kutib, axtarib yashamasdim. His-tuyg'ularimdan xoli nimadir bilan shug'ullanardim. Ham jismoniy, ham ruhiy og'riq. Ammo faqat jismi og'riganlar mendan ko'ra ko'proq kuchli bo'lgan ekanlar. Men esa 2 baravar kurashib, ojizroq bo'ldim. Tirikligimda nima uchun yaralganim, yashashdan ma'no nima ekanligini anglamay o'tdim. Shuncha yillik umr shayton va'dasining ustidan chiqishi uchun o'tdi. Faqat iblisning foydasiga yashadim. Ana uy bir chetda xursand turibdi. Nahotki shuncha vaqt men bilan birga bo'ldi. Qaniydi uni e'tiboriga tushmaganimda. Agar tirik bo'lganimda bu qalb bilan baribir unga aldanib qolaverardim.